Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kuzatuvchilari. Kimga elektroskuter, benzinli skuterlarga zapchastlar kerak bo'lsa, optim narxida bor. Ko'rishinglar mumkin. Pastda telefon raqamlari qoldiramiz. Bemalol telefon qilib narx-navolarni so'rab olishlaring mumkin. Akkumulyatorlarimiz kelgan. 78 li akkumulyatorlarimiz. Ko'rishinglar mumkin. 78 model и 62 model. 62 modellarimiz 53 dollar, 78 model akkumulyatorimiz 57 dollardan. Hamda benzinli murabbiylarga ham zapchastlar keldi. Benzinli mana murabbiylari zapchastda. Hammasi optim narxida. Bitta olsa ham o'sha narx, 10 ta olsa ham o'sha narx. Like, podpiskani ayamanglar, biz yaxshi-yaxshi videolarni chiqarishga harakat qilib ko'ramiz. Hamda tank zapchastlari keldi. Kimga kerak bo'lsa, ko'pchilik so'ragan tank zapchastlaridan mana tank zapchastlari ham keldi. Razdatka so'ragan aka-ukalarimizga razdatkalar ham keldi. Inshaalloh chiroyli narxda chiqarib beramiz bularni ham. Dostavka masalasi, dostavka masala, dostavka qilib beramiz. Faqat o'sha yo'l kira qo'shiladi. Misol uchun 50 ming deydimi taksilar yo 100 ming deydimi, o'sha nimaga kelishgan narximizga o'sha taksini xizmati qo'shiladi xolos. Kimga baraban kerak bo'lsa, barabanlarimiz bor. Motorlarimiz keldi. Motorlarimiz 700 mingdan 950 minggacha original motorlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Like, podpiskani bosib bizni qo'llab-quvvatlab yurasizlar degan umiddamiz. Telefon raqamlari pastda qoldiramiz, bemalol telefon qilishlaring mumkin.